bizning kutubxonamizda hamsa asari bor hamsa asari buyuk mutafakkir bobomiz alisher navoiyning qalamiga mansub bo'lib u 1483 1485 yillarda yozib tugallangan 2 yil davomida yozib tugallangan hamsa asari sof turkiy tilda yozilgan bo'lib o'zbek tilimizni naqadar boy naqadar go'zal til ekanligini isbotlab bergan aziz o'quvchilar sizlar ham kutubxonaga kirib mana shu xamsa asarini o'qib chiqishlaringizni maslahat beraman men tilimni unutsam agar o'zligimni unutganimdir qalbim ichra g'urur iftixor o'tmishimni unutganimdir sevdim dedim o'zbek tilimda keldim dedim o'zbek tilimda yuraklarim qon bo'lgan kunda tavba qildim o'zbek tilimda dardlarimni aytdim shu tilda hasratimni aytdim shu tilda gul so'zlarim loyga bulashib yopiq tilda xat berdi menga shukur shukur mening kunim boshlandi Tilimda Erik közim yoshlandi, javob bersin o'zbek tilimda. Men tomondan soroq boshlandi. Eslamayman, eslamayman achib o'tmişni. Maqtun zabon, maqtun tilimni. Navoiylar she'r yozar yana. Tan oldilar o'zbek tilimni. Kelib-ketdi necha dunyolar. Kuldi hayot, yig'ladi uni. Sen deb tilim belanchaging uzra koshg'ariy kuyib o'tdi qadim navoni va navqiron yaproqlaringa til qonini berdi navoiy samarqanddan bobur ketarkan dilga tugib hasrat sarsini olib ketdi ona yurtidan turkiy tilim birgina seni mashrabmas sen osilding orga nodira mast sensan so'yilgin hoziqningmas sening ey tilim boshing ayru ko'zing uyilgan ammo ammo dushman o'ldirgan botir tirilgandegi qasosga mangu borsan va mangu qodir to'ldirmoqqa yerni ovozga ona tilim omon bo'l mangu sen borsangki men ham o'lmayman tildan qolsam seni oybekday men sözlerim bilen söyleyeyim.